Hello, Tala. Qarsillama Somsa keldim. Zo'r devam. Tilim tomir tortishib qoladi deyapti. Dahshat. Shuni qaranglar. Faqat go'sht deyapti, faqat go'sht. Piyoz degan narsani qidiruvga berib ham topa olmaysiz ichidan. Har kuni yesanglar ham bo'ladi. Har soatda yesanglar ham, har minutda yesanglar ham bo'ladi, chunki xamir sariyoga bo'lgan. Bu tanu charva, margarin. Bir barjom yopib kelib, orjig'ildan qaynatdi degan. Mana qala bo'lmaydi bunda. Yeyverasiz, mana qaranglar. Ochib qo'yib o'tiraveringlar yangi yilgacha qotmaydi javob.